Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimdek AstroPubG kanali. Do'stlar, bugungi videomizda 27 iyul kuni qo'shiladigan yangi Ultimate Roulette kasinolarini ko'rib chiqamiz va undan tashqari bundan oldingi qo'yilgan videomizdagi Royal Pass g'olibini ham videomiz oxirida aniqlaymiz. Do'stlar, bu videomizga ham bitta Royal Pass qo'yilgan. Bu Royal Passni to'lishni esa kanalimizga obunali obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib, kommentariyaga omad deb o'z ID raqamingizni qoldirsangiz, bu Royal Pass g'olibini keyingi videomizda aniqlaymiz. Qani esa sizlarni ko'p kutirmagan holda videomizda boshlaymiz.
Va nihoyat bundan oldingi open case qilgan videomizdagi RP g'olibini aniqlaymiz. 12600 ga open case qilgan videomizga bitta real pass qo'ygandik va buni silkasini skopirovat qo'yamiz va random saytiga qo'yamiz. Bu random hozir bitta juda ham omadli insonni aniqlay beradi. Bu open case'imizda 193 ta komment va 287 ta like yig'ibdi. Ko'rib turganingizdek, Javlo Manlayev degan obnachimizni omad degan kommentariyasini chiqazib berdi, lekin ID raqam qoldirmaganligi tufayli boshqa obnachini aniqlaymiz. Ko'rib turganingizdek, Tash Muhammedov degan obunachimizning komentariyasi chiqdi. Assalomu alaykum, aka, qachon stream? Sog'indi odam o'yiningizni deb ID raqam qoldiribdi va bu ID raqamga 350-500 real pass berdik. Do'stlar, yana bir eslataman, bu videomizda ham bittagina real pass qo'yilgan. Bu real passni to'lishingizda kanalimizga obvezatli obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib, kommentariyaga omad deb ID raqamingizni qoldirsangiz bo'ldi. Sizlar bilan Astro PUBG bo'ldi. Ko'rishguncha.